Grammar uz C++ dasturlashtirilar. E'tiboringiz markazida Bobobek Turdiyev C++ da array mavzusini davom ettiramiz. Odatda ko'p foydalanuvchilar dasturlashtirilni o'rganish jarayonida arrayda tez-tez uchrab turadigan ba'zi bir xatoliklarga yo'l qo'yishadi. Aynan ushbu xatoliklar to'g'risida so'z yuritamiz hamda ularni bartaraf etishda asosiy tushunchalarni hosil qilib olamiz. Odatda eng ko'p uchraydigan xatolik arrayning ifodalanishida yuzaga keladi. Arrayning ifodalanishi esa hamda ularning qiymat qabul qilish imkoniyati turlicha bo'lganligi sababli bu xatoliklar tez-tez uchrashi kuzatiladi. Aynan ushbu ifodalanishning barcha bir ko'rinishlarini, qiymatlarni qabul qilishni hamda ekranga yana bir marotaba e'lon qilishni ushbu dars davomida ko'rib boramiz. Demak, biz avvalgi darsimizda quyidagi ko'rinishdagi demak, dasturni tuzgan edik va bu yerda turli qiymatlar qabul qilingan edi. Deylik, quyidagi ko'rinishda. Biz aynan ushbu holatda massivni e'lon qilib va uning barcha qiymatlariga 5 ta demak, qiymat qabul qilish imkoniyati mavjud bo'lsa, uning barcha demak, ko'rinishida o'zgaruvchilariga qiymatlarni belgilab qo'yapmiz. Barcha indeks o'z qiymatlariga ega. Keling, bularni ifodalamagan holatda, demak, yo'l qo'yilishi mumkin bo'lgan xatoliklar qay tarzda ekranda uzatiladi. Shularni ko'rib boramiz. Mana bizda massiv e'lon qilinayapti. Bu hozir bo'sh ko'rinishda. Demak, ifodalangan va biz ushbu massivni ekranda chop etish harakatini qilib ko'ramiz. Dasturni ishga tushiramiz. Mana guvoh bo'lganingizdek, bizda aynan ushbu ko'rinishda barcha qiymatlar 0 ko'rinishda qayd etilmoqda. Bu o'rinda figurali qavsni olib tashlaymiz. Yana ishga tushiramiz. Ana endi e'tibor beradigan bo'lsangiz, bir necha raqamlar to'plamidan iborat, demak, bizda manfiy ko'rinish vujudga keldi. Bu ko'rinish bizlarga qabul qilinayotgan qiymatlar odatda garbage value deb yuritiladi. Ya'ni bu keraksiz demak, qiymatlarni qabul qilinadi. Qo'pol qilib aytganda axlat qiymatlar deyiladi, garbage value. Aynan ushbu ko'rinishdagi qiymatlar demak, bizga taqdim etiladi. Bu qandaydir bir ko'rinishdagi adres yoki taxminan qabul qilingan qiymat ko'rinishda ifodalanadi. Odatda o'z qiymatiga ega bo'lmagan o'zgaruvchini e'lon qilganda aynan ushbu ko'rinishni vujudga keltirishimiz mumkin bo'ladi. Biz o'zgaruvchilarga qiymat e'lon qilgan vaqtimizda figurali qavsdan foydalanishimiz kerakligini aytib o'tganmiz va unga hech qanday qiymat yozmaydigan bo'lsak, bizga to'g'ridan to'g'ri barcha elementlarning qiymati 0 ga teng ekanligini, demak, ifodalab ko'rsatdi. Agar biz 5 ta elementdan iborat massivni e'lon qilib, lekin bu yerda atigi 3 ta qiymatni kiritadigan bo'lsak, qanday manzara yuzaga keladi degan savol tug'ilishi mumkin. Natijani ekranda kuzatishingiz mumkin bo'ladi. Aynan ushbu ko'rinish bizda massivning dastlabki 3 ta elementiga qiymat berishni anglatadi. Qolgan qismlar esa avtomatik 0 bilan to'ldiriladi. Guvohi bo'lganingizdek, massivda mavjud bo'lgan bizda oldindan kiritilgan 3 ta qiymat massivning dastlabki 3 ta elementiga o'zlashtirildi. Qolgan 2 element esa 0 bilan ta'minlandi. Ana endi yana bir ko'rinish bizda 5 ta elementni qabul qilish va buni for orqali ifodalanganda tenglik belgisini qo'yib qo'yish kuzatilishi mumkin. Bu holatda mana biz 0 dan boshlayapmiz. Bunda massiv 5 ta element qabul qila oladi, lekin biz massivning 6-chi elementini ham ekranga uzatishga buyruq berib ko'ramiz. Bu urinishda yuzaga kelishi mumkin bo'lgan xatolikni ko'rishingiz mumkin bo'ladi. Mana guvohi bo'lganingizdek, massivning qolgan elementi ham garbage value ko'rinishda ifodalangan, ya'ni keraksiz qiymatni qabul qilgan holatda berilmoqda. Ya'ni qolgan o'rinlarda ushbu qiymatlardan foydalana olish imkoniyati bizda mavjud emas, chunki oldindan massiv elementini kiritib qo'yganmiz. Demak, massivning elementini o'zgartirish qay tarzda amalga oshiriladi?
biz pastda yozishimiz mumkin. Masalan, demak A o'zgaruvchimizning birinchi indeksiga qandaydir 15 qiymatini kirgizamiz. Tenglik belgisini o'chirib qo'yamiz, bizga kerak emas. Mana aynan shu tarzda ifodaladik. 15 ishga tushiramiz. Mana guvohi bo'lganingizdek, bizda mana 0-inchi indeks 1, 1-inchi indeksimiz bizda 2 edi, lekin o'zlashtirishdan so'ng mana 15 natijasi qayd etilayapti va 9 qolgan o'rinlarda esa 0 qiymati qabul qilingan. Endilikda massivning mavjud bo'lmagan va mavjud bo'lgan, demak, elementlarga qiymat berishni, ya'ni foydalanuvchi tomonidan qiymat kiritishni ko'rib chiqamiz. Bunda CIN orqali ifodalanadi va to'g'ridan-to'g'ri yozishimiz mumkin. Deylik, massivning 4-chi indeksiga qiymat kiritish kerakligi haqida. Ishga tushiramiz. Guvoh bo'lganingizdek, bizda kutilayapti qiymat kiritish kerakligi. Keling, manfiy son berib ko'rishimiz mumkin. Minus 8 va natijani ko'rishingiz mumkin. Bizda 1, 15, 9, 0, minus 8 qiymatlari qayd etildi. Sababi mana, bizda ishlash jarayoni boshlandi. Birinchi indeksdagi qiymat 15 ga o'zgartirildi va bizdan, demak, 4-chi indeksga, ya'ni 5-chi elementni kiritishimiz so'ralmoqda. Bu vaqtda biz kiritgan qiymat minus 8, minus 8 o'zlashtirildi, lekin massivning e'lon qilinishida 3 ta qiymat berilganligi sababli qolgan qismlar 0 bilan to'ldirilgandi. Shu sababli 3-chi indeksdagi qiymatimiz bizda 0 ligacha qolmoqda. O'ylaymanki, aynan ushbu ko'rinish sizlarga tushunarli bo'ldi. Demak, increment hamda decrement amallarini ham ko'rishimiz mumkin. Masalan, buni quyidagi tarzda ifodalashimiz mumkin bo'ladi. To'g'ridan to'g'ri, deylik, 3-chi indeksni yozishimiz mumkin. Plus plus qilib qo'yamiz. Demak, 3-chi indeksni increment qilamiz va 4-chi indeksni decrement qilamiz. Natijani ekranda kuzatamiz. Qiymat kiritishimiz kerakligi so'ralmoqda. 7 va natijalarga e'tibor berib qaraydigan bo'lsak, bizda 0-inchi indeksda turgan mana 1 o'zgarishsiz qolmoqda. 1-inchi indeksda 15 ta'minlanmoqda va biz CIN orqali 7 ni kiritdik. Bizda 2-chi indeksimiz 9 o'zgarishsiz qolmoqda. 3-chi indeksimiz 0 ga teng edi, increment amalidan so'ng u 1 ga teng bo'layapti va 4-chi indeksni decrement qilganligimiz sababli biz 4-chi indeksni kiritgan edik 7 va uning decrementi bu yerda 6 bo'lib, bizda massiv aynan ushbu ko'rinishda natija sifatida ekranga uzatilmoqda. O'ylaymanki, ushbu jarayon sizlarga tushunarli bo'ldi. Massivlarni e'lon qilish, ularni ifodalash, qiymat kirgizish hamda qiymatlarni chop etish shu tarzda amalga oshiriladi. Bizdan uzoqlashmang, kanalimizga obuna bo'lishni unutmang. Programmer o'z kechagidan-da yaxshiroq bo'ling.